Keyin keyingi sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam mana shu narsa. Bu грыжа ga, bo'g'im og'riqlariga, suyaklar og'riqlariga, ko'ks artroz, artrit, revmatizmga judayam zo'r mahsulot hisoblanadi. Noni Menkudu kapsulasi hisoblanadi. Buni sizlarga olganinglardan keyin holatinglarga qarab назначение qilib beriladi. Qanaqa ichishinglar o'rgatiladi. Tabiiy mahsulot. Состав lari, hamma narsasi bor. Halollik sertifikatlari bor, litsenziyadan o'tib kiradi bizaga. И agar sizlarda shunaqa og'riqlar bo'layotgan bo'lsa, shu mahsulotni tavsiya qilaman. Bemalol olib, ichib ko'rishinglar mumkin. Suyaklar tiklanishida ham judayam zo'r yordam beradi. Suyaklar singan bo'lsa sizlarda, o'sha singan joylarda og'riq bo'lsa, mana man o'zimda shunaqa holat bo'ldi, mana shuni ichyapman. Mana shu mahsulotni tavsiya qilaman. Og'riqlaringlarni olib, suyaklaringlarni baquvvat qilib beradi. Грыжа larni yo'qotib beradi. Artrit, revmatizm yo'qotib beradi.